dildora turistlar bilan suhbat jarayon yoki nashrlardagi maqolalarda xorijliklar ko'p urg'u qaratadigan jihat bu toshkent metropoliteni ushbu transport vositasiga talab yuqori bir kunda qariyb 600 ming yo'lovchiga xizmat ko'rsatiladi kundalik ehtiyoj inobatga olinib tizim bosqichma bosqich modernizatsiya qilinmoqda joriy yilda 5 beshta vagonli poyezdlar soni 12 ikkitaga <imitation> yetkaziladi <imitation> Bilasiz, aslida toshkent metropoliteni bekatlari uzunligi beshta vagonli poyezdlar sig'imiga mo'ljallab qurilgan lekin aksar poyezdlar to'rtta vagon bilan harakatlanadi bugun talab va ehtiyojdan kelib chiqib bosqichma bosqich harakat tarkibi yangilanmoqda masalan ikki ming yigirma ikkinchi yilda metropolitendagi to'rtta poyezga qo'shimcha bittadan vagonlar qo'shilgan bo'lsa joriy ikki ming yigirma yilda esa bunday Hozirgi vaqtga kelib toshkent metropolitenidan foydalanayotgan yo'lovchilarni soni keskin ortib qariyb bir kunlik ko'rsatkich 600 ming nafar tashkil etmoqda ilgari to'rtta vagonda tashkil topgan holatda harakatlanganda bir vaqtning o'zida 800 hamda 1000 nafar yo'lovchiga xizmat ko'rsatish imkoniyati mavjud edi 5 vagonli holatda harakatlanganda bu ko'rsatkich sezilarli darajada ortib bu 1200-1300 nafar yo'lovchiga bir vaqtning o'zida xizmat ko'rsata olish imkoniyatini yaratadi 5 vagonli harakat tarkiblari soni 4 tadan ikki yetkazilishi hamda yangi turdagi zamonaviy o'n to'rtta harakat tarkiblarini ham xarid qilinishi rejalashtirilgan toshkent metropolitendan foydalanuvchilar sonining ortib borayotgani tirbandliklarni bartaraf etish uchun qo'shimcha chora tadbirlarni amalga oshirishni talab etadi xo'sh bu borada qanday ishlar qilinmoqda joriy yil boshidan boshlab metro bekatlariga yaqin bo'lgan o'ttiz bitta oliy ta'lim muassasalarida o'qishlarni boshlanish vaqti ya'ni taqsimlandi o'zgartirildi ya'ni ilgari bir vaqtda boshlangan bo'lsa hozir esa bir necha vaqtlarda ya'ni sakkiz sakkiz yarim to'qqiz to'qqiz yarim etib belgilangan holatda boshlandi bu ham metrodan foydalanayotgan yo'lovchilar o'rtasidagi tirbandlikni kamaytirishiga o'z hissasini qo'shmoqda ertalabki tig'iz vaqtlarda chilonzor yo'nalishimizda bir yarim ikki daqiqa o'zbekiston yo'nalishi esa uch to'rt daqiqa yunusobod yo'nalishida esa olti yetti daqali vaqt intervallari asosida o'sha metro bekatlarimizda poyezdlar harakatini yo'lga qo'yilgan shuningdek shu chilonzor yo'nalishi olmazor metro bekatidan ertalabki tig'iz vaqtlarda yo'lovchilarga yanayam qulay bo'lishi uchun zaxira poyezdlari ham yo'lga qo'yib boriladi natijada ushbu yo'nalishda oldinlari o'ttiz yo'lovchi vagonga chiqqan bo'lsa endi bu ko'rsatkich 80-85% ga foizga oshgan